Shohimardonni soylar. Ha, tog'a, Toshkentgami? Ha, Toshkentga. Mashina olgani ketyapmiz. Mana ikki pachka dollarimiz bor. To'xtar, jinni. Nega pulni ko'rsatasan? Sizlar qayerga? Jo'ram qamoqdan chiqqanda pul topishga harakat qilib yuribmiz-da biz ham. O'yla. Topinglar, ana shaharda ish ko'p-ku. Nega menga qaraysan? Rulga qara, ko'zingga ilmaygur. Voy o'lay! O'ldiraman jinni! Nima, tog'a? Eh, Xudoga shukr. Nima hidi chiqyapti? Metan gazi hidi chiqdi. Tualetga to'xtat. Tushimda yomon qo'rqdim. Hey, to'xtada. Shu tualetga doldirsiz kiray. Kalboboni hurmati bor. Dada, uyingizga kirib chiqaymi bo'lmasa? Jinni bu. Pulni ushlab turib o'zim kirib chiqaman. Eh, qo'y, chidayman onasini emsin. Alo, ya. Zakiylik Toshkentga. 20 ming dollarmi? Dadam chapkistasiga xavotir olmang. O'ldirding hammaga, ay, dollaring borligini hamma bildi, o'zi dollar ko'rmagan. Bir sutka yotasizlarmi shunda? Ah, ertalab ishimiz bor. A, yaxshi, yotib olinglar unda. Isming nima sani? Holland. Hovli deydimi? Dada, cho'ntagingizda ikki pachka